xayr va saxovat insonlarga yordam qo'lini cho'zish insonparvarlik har birimiz uchun eng oliy sifatlardan biri hisoblanadi yiqilganga suyanchiq bo'lish o'zgalarga ko'maklashish azal azaldan qon qonimizga singib ketgan jumladan omaliq kon metallurgiya komiyatida nafaqat ishchi xodimlar uchun ijtimoiy siyosat ustuvor balki ularning farzandlariga ham bir qator ezgu ishlar amalga oshiriladi xususan 1-iyul xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan kombinat xodimlari kasaba uyushmasi hamda yoshlar ittifoqi bilan hamkorlikda olmaliq va chirchiq shaharlaridagi korxonalarda faoliyat yuritib kelayotgan ishchi xodimlarning imkoniyat cheklangan farzandlari holidan xabar olindi tashrifni tashkillashtirishdan ko'zlangan maqsad nafaqat ushbu bolajonlarning holidan xabar olish balki sana munosabati bilan bolajon bog'ida tashkil etilgan nominatsiyalarda ishtirok etishga imkon topa olmay masofadan qatnashgan bolajonlarni taqdirlashdan iborat bo'ldi hakamlar hay'atining natijalariga ko'ra yosh bilimdon nominatsiyasida ziyodilla abdurahmonov eng chiroyli tabassum egasi deya damir tolibjonov va eng zukko bolajon nominatsiyasida hamshaharimiz miraziz ochilov g'olib deya topildi hamda bolajonlar diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar shuningdek mehr saxovat tadbiri davomida metallurg madaniyat markazi xonandalari tomonidan kuy va qo'shiqlar yangladi bu esa bolajonlarga bayramona kayfiyat bag'ishladi